بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: وما أضفته إلى الأصحاب من قول أو فعل فهو موقوف زكين. bugungi mavzu mavquf hadis haqida. Biz uni olib o'tdik bir qisqacha aslida. Yana shuni endi batafsil sharhlayapti. Nimaiki so'zni yoki fe'lni deydi. Sahobalarga nisbatini bersangiz, ana shuni mavquf deb bilinadi. Zukin degani olim degani. Mavquf deb bilinadi shuni. Mana bu 15-chi taqsim bo'lyapti. Manzumada zikr qilingan hadis taqsimlaridan bu qanaqa mavquf hadis bo'lyapti. Qawluhuma shartiyya, ya'ni nimaiki dedi-yu. Shu nimaiki ana shu shartga ko'ra bo'lsa, sahobaga yetib borgan bo'lsa, o'sha mavquf deyiladi. Sahobaga nisbat bersangiz. Rawi ya'ni sahobalarga nisbatini beradi. Sahobalar ashab degani sohibning jami. Arab tilida-da ya'ni ashoblar deganda sohibun kalimasidan olinadi. Sohibun sohibning ismi jami. Ya'ni tushunarli bu lug'at sharhlayapti-da. Sahobiy nima deganini tushuntiryapti ya'ni. Lug'atda shunaqa degan. Bu yerda sahobiydan maqsad payg'ambarimiz sahobalari nazarda tutilyapti. Sahobiy kim desa, sahobiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan jamlangan odamni sahobiy deyiladi. U kishiga iymon keltirib jamlangan va shu iymonda o'lgan odam. Endi mana payg'ambarimizga iymon keltirib jamlangan odam sahobiy deyiladi deganimizdan chiqyaptiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida yashagan bo'lsa ham, lekin u kishiga iymon keltirmagan odamlar bo'lsa, uni baribir sahobiy deyilmaydi. Rasululloh bilan bir joyda yashab jamlanib, u kishiga nima iymon keltirgan bo'lish kerak va shu iymonda o'lgan bo'lish kerak. Shuning uchun ham agar bu iymondan keyin murtad bo'lgan bo'lsa, uni ham sahobiy deyilmaydi albatta. Hatta walau kana al-ijtima'u lahzatan. Bir lahza jamlangan bo'lsa, ya Rasululloh bilan bir joyda o'tirgan bo'lish kerak. Ana bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xususiyatlaridanki, u kishiga bir lahza jamlangan odam ham u kishining sahobasi bo'lib qolaveradi. Boshqalardikida emas ya'ni. Boshqalardikida esa deyapti, bir odamga bir uzun muddat sahob bo'lib yurgan odamnikida uni sahobi deysiz-da. Unga bir yo'liqib qolgani bilan har qanday joyda yo'liqib qolsa, shu bilan uni sahob bo'lib qolaveradi-yu. Masalan, siz umringizda bitta odam bilan bir ko'chada uchrashib o'tib ketdingiz. Endi oradan bir 10 yil o'tgandan keyin kelib biz do'stmiz demaysiz u. Bir ko'rib o'tib ketgansiz. Qachon do'st deysiz bir odamni o'zingizga, sohib deysiz? Doim shu bilan mulozamat qilib yurgansiz, ya'ni. Ana shundagina uni sohib deysiz. Lekin Rasulullohning xususiyatlariki, u kishi bilan bir uchrashib qolgan odam ham nima bo'laveradi? Sahobiy sanalaveradi. ولا بد في الصحابيه ايام مؤمنا بالنبي صلى الله عليه وسلم. Sahobiy deganda albatta payg'ambarimizga iymon keltirib o'lgan bo'lish kerak. Hatto agar islomdan murtad bo'lgan bo'lsa, keyin ikkinchi marta unga qaytgan bo'lsa islomga, bu sahih qavlda ahli ilmnikida sahobiy deyiladi. Ya'ni ba'zilar sahobiy deyilmaydi ham deganda, murtad bo'lib keyin islomga qaytgan bo'lsa degan. Masalan, hali zakot masalasida Abu Bakr radhiyallohu anhu urush qilganu, ko'p insonlar o'shanda zakot bermaymiz deb murtad bo'lgan. Ba'zilar qaytgan yana shuni islomga. O'sha qaytganlari yana sahobiy bo'ladimi? Desa, ixtilofiy masala. Ba'zilar bo'ladi deydi, ba'zilar bo'lmaydi deydi. Xo'p, idan fama adoftahu ila sahobiyyi ridvanullohi ta'ala alayhim fa innahu yusamma 'inda al-muhaddisin mawqufan. Nimaiki so'zni sahobalarga nisbat berilgan bo'lsa, bu muhaddislarda mawquf deyiladi. Yuqorida baytda aytdiki, Zukin dedi-yu. Zukin nima dedik? Olim. Ya'ni mavquf deb bilinadi degani. So'z bo'lsa ham, fe'l bo'lsa ham. Sahobiy qilgan ishi ham demak nima deyiladi? Mavquf deyiladi. Rasulullohga nisbatini bermasa. Mana shundan faqat istisno hukman marfu bo'lganlari. O'tdi-ku uni. Uni nima? Hukman marfu deb marfu deyiladi, agarchi ko'rinishi mavquf bo'lib turgan bo'lsa ham. Sahobiy so'zi bo'lsa ham yoki uning fe'li bo'lsa ham, uni hukman marfu deyiladi. Agarchi sahobiyni fe'li bo'lsa ham, masalan, Ali radhiyallohu anhu quyosh tutilganda namoz o'qigan, kusuf namozi deyiladi. Har bir rakatda 3 tadan ruku qilib o'qigan. Bir rakatda aslida oddiy namozlarda nechta ruku bo'ladi? Bitta ruku bo'ladi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham aslida quyosh tutilganda namoz o'qiganda har bir rakatda 2 tadan ruku qilib o'qiganlar. Har bir rakatda nechtadan? 2 tadan ruku. 2 rakat namoz o'qsa nechta ruku bo'ladi? 4 ta ruku bo'ladi. Xuddiki har rakatda 2 ta sajda bo'lganidek, ruku ham nechta?
ikkita bo'ladi. Lekin uchta qilmaganlarda Ali radhiyallohu anhu quyosh tutilganda namoz o'qib nechta ruku qilyapti bir rakatda? Uchta qilyapti. Endi sahobiyning fe'li ana shuni hukman marfu deb olamiz. Uchta qilsa ham bo'laveradi deydi ya'ni. Nega? Chunki sahobiy o'zicha namozda bir narsani ziyoda qila olmaydi-ku. To'rt rakatlik namozni beshta qilib qo'ymadi-ku masalan o'zicha hech qaysi sahobiy. Ana bu demak hukman marfu deyiladi. Chunki yana bunda illatga qarab ham olsak bo'ladi. Illatga qarab degani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kusuf namozida ruku qilib, rukudan keyin turib, sajdaga ketmasdan keyin nima qilganlar? Yana qiroatni boshlab ketganlar. Birinchi rakatda turibdi, Fotihani o'qiydi, zamsura qiladi, ruku qiladi. Rukudan turadi, yana sajdaga ketish kerak yo'q, ketmaydi-da qiroatni boshlab ketadi yana. Ana shu qiroatni boshlaganlarining sababi nima? Qiroatni boshlaganlarining sababi kusuf namozini cho'zish. Kusuf namozi o'zi 2 rakat namoz. 2 rakat namozda endi quyosh tutilguncha o'qish kerak, ochilguncha. Quyosh tutilishni boshlagandan keyin taqriban yarim soatmi, 1 soatmi, qancha vaqt tutilsa tutiladi. Yoki qisman tutilsa ozroq 5 daqiqami, 10 daqiqami tutiladi. Ana shu ochilib ketgunga qadar qisqasi namozni davom ettirish kerak. Inson namozda bo'lish kerak. Ana biroq Rasululloh ruku qilganlarda tursalar hali ham quyosh siljimagan. Yana qiroatni boshlaganlar. Tugat qo'ymaslik kerak chunki namozni. Illat ana shu, kusuf namozida ruku ikkita bo'lishini illati nima? Namozni cho'zish. Namozni cho'zishlik. Endi bir xil qiyomda turaversa ham bo'lmaydi-da. Odam gohida masalan zerikib qoladi yoki charchab ketadi. Bir qimirlab olsa, harakat o'zgarib, yana yangilik kiradi insonga. Shuning uchun endi ana shu illat shu bo'lsa, Ali radhiyallohu anhu yana shuni ziyoda qilgan. Ikkita rukuni nima qildi? Uchtaga aylantirdi. Yoki haligi Usmon radhiyallohu anhu ni azonini aytdi-ku. Aslida bitta azon edi jumada. Usmon nima qildilar? Ikkita qildi radhiyallohu anhu. Ana shularda hukman marfu deyiladi. Chunki rukular adadi bitta rakatda bo'lishligi bu aslida tavqifiy ish, ya'ni shariatgagina qaralini degan narsa. Hech kimga ijtihodiga o'rin yo'q aslida unda. Demak, sahobiy shuni demak qayerdan deb eshitgan degan. Xuddi shuningdek, sahobalar kelajak ishlardan bir ish haqida gapirishsa, g'ayb ishlardan bir ish haqida gapirishsa, ana unga ham marfu deb hukm qilinadi. Chunki g'aybda aslida rayga o'rin yo'q unda. Hech kim ray bilan bilolmaydi g'aybni. Haligi Abu Hurayraning gapini aytdik-ku, auzu billahi min ra'si sittin degan. 60-chi hijriy yilning boshiga yetishdan Allohdan panoh tilayman degan. O'sha 60-chi yilga yetmasdan o'lishni istagan, ya'ni. Ana shunda kimdir savol berdi-yu, qayerdan bilgan Abu Hurayra buni deb. Qayerdan bilgan bo'ladi g'aybi ishni? Albatta g'aybi ishni u qandaydir rasulullohga bir xabar bo'lgan bo'ladi-da, hadis, shunaqa narsa, o'shandan bilgan bo'ladi. Ana shuning uchun uni hukman marfu deyiladi. Xo'p, shu yerda to'xtaveramizmi? Inshaalloh.